salom muxlislar ushbu video orqali ilon yilida tug'ilganlar xarakterini bilib olamiz insonning taqdiri uning fe'l atvori ko'p jihatdan qaysi yilda tug'ilgani va qaysi muchal ostida tavallud topganiga ham bog'liq dedilar agar siz ham ushbu qadimiy taxminga ishonadigan insonlar sirasiga kirsangiz bizning navbatdagi videoimizni ham yuksak baholashingiz aniq ilon yilida tug'ilganlar ular ustamon ayyor bo'lib o'z imkoniyatlarini aniq hisobga olishadi atrofdagilarga uncha ishonishmaydi shuning uchun ham gapirishdan ko'ra ko'proq eshitishni ma'qul ko'rishadi har qanday vaziyatda ham ishning asl mohiyatini tez anglab kuch va vositalarni to'g'ri oqilona taqsimlaydi ularni jismonan o'ta kuchli deb bo'lmaydi ammo o'z tanasini chiniqtirib borgani tufayli shayir va chidamli inson bo'lishadi sho'x va shodan davralarni do'stlari bilan muloqot qilishni sevsada birovlardan maslahat so'rashni yoqtirmaydi ular bugungi kun bilan yashaydi ertaga xudo poshsho deb hisoblashadi pulni qanday sarflashni yaxshi bilishadi ayollari latta lattaputaga taqinchoqlarga o'ch bo'lishadi o'z jozibalari bilan boshqalarni maftun etishadi ilon muchalida tug'ilganlar maqsadi sari qat'iyat bilan intilishga har kim ham havas qilsa arziydi ular mohir tashkilotchi usta tijoratchi ilon muchali sohiblaridan ajoyib shifokorlar adiblar jurnalistlar texnik mutaxassislar harbiy xizmatchilar yetishib chiqadi qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling